Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Lolaning Instagramdagi kuzatuvchilar soni 1 millionga yetdi. Shu munosabat bilan xonanda muxlislariga murojaat qildi, ularga minnatdorchilik bildirdi hamda shaxsiy hayotidagi o'zgarishlarni ham ma'lum qildi. 1 million qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun rahmat sizlarga do'stlar. Har doim mening yonimda bo'lgan, menga ishongan va meni kutadigan barcha muxlislarimga rahmat. Men buni juda qadrlayman. Siz yangi konsertim bo'lishi yoki bo'lmasligi, yangi qo'shiqlar va filmlarni qachon taqdim etishim haqida ko'p so'raysiz. Hozir hayotimda shunday davr boshlandiki, hammasiga ulgurish uchun yugurish, shoshilishni istamayman. Endi hayotda sinib qolmaslik uchun kuchli bo'lishim talab etilmaydi. Bu davrda men shunchaki yashashni istayman va buni qila olaman. Ertalabki yomg'irdan so'ng sayr qilish va qushlarning sayrashiga quloq tutish, farzandlarim bilan tushlik paytigacha o'rinda yotish va hech qayerga shoshilmaslik, yaqinlarimni xursand qilish uchun soatlab oshxonada qolib ketish, so'ng oilam bilan kechki taom ustida sevimli oq vinoni ichish va yangi kitobni muhokama qilish. Kechasi esa kuchli yelkalarga bosh qo'yib uxlab, o'zimni sevimli va rosmana baxtli his etish. Bu daqiqalar bebaho, mana shu daqiqalar hayot degani va bu ajoyib deb yozadi Lola. Lola ayni damda sevgan insoni va farzandlari bilan Moskvada yashamoqda. Nima bo'lgan taqdirda ham Lolaga baxt, omad, oilaviy quvonch tilab qolamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang.